Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar, Oydin hayot live dasturining eng aziz muxlislari. Bugun 22-fevral dushanba, haftaning ilk kunida sizlar bilan sog'-salomat jonli efir orqali didor ko'rishib turganimizdan benihoyat mamnunmiz. Assalomu alaykum azizlar. Donolar deydilarki, har qanday savolga javob berish mumkin, faqat u to'g'ri berilsa bas. Shunday ekan, izlaganlarimizga javob topish uchun avvalo nimani xohlayotganimizni aniqlashtirib olaylik. Buning uchun dushanba ayni muddao. Albatta. Oydin hayot live dasturi ijodkorlari barcha-barchaga ko'tarinki kayfiyat, haftasi barokatli va maroqli o'tishini tilagan holatda bugungi dasturimizni boshladik. Qadrli muxlislar, men poytaxt, ya'ni Toshkent misolida aytishim mumkin, tashqarida juda ham go'zal ob-havo hukm surmoqda. Bahoriy kayfiyatli desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Dam olish kunlarini biz yomg'irli o'tkazdik. Shaxsan men uchun juda ham maroqli bo'ldi, chunki yomg'ir yoqqandan so'ng atrofda toza havo, bir yashillik, bir go'zallik bo'ladi. Shaxsan menga juda ham yaxshi o'tdi dam olish kunlari. Siz uchun Xursandman Oxinjon va Oyda hayot live dasturi ijodkorlari ham mana shunday tabiatning ne'matlaridan bebahra qolayotgani yo'q. Dam olish kunlarini o'ziga xos tabiat qo'ynida o'tkazishga ham ulguryapmiz. To'g'ri. Demak, Oxinjon, mana aytish lozimki, ijtimoiy tarmoqlarda fevral oyi yakuni tabiatning o'ziga xos injiqliklari bilan kelish haqida gap so'zlar yuribdi. Hamyurtlarimiz esa bu borada mutaxassisning aniq, asosli ma'lumotiga ehtiyoj sezishlari aniq, jumladan o'zimiz ham. Albatta. Bu ehtiyojni qondirish maqsadida ko'rsatuvimiz muharrirlari O'zbekiston Respublikasi Gidrometeorologiya markazi axborot xizmati mutaxassisi Malohat Ro'ziboyeva bilan telefon orqali suhbat uyushtirishdi. Hozir ular aloqada turibdilar, bog'lanamiz. Assalomu alaykum, Malohat opa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xonjon, sizlar bilan yana telefon orqali bog'lanib turganimdan xursandman. Biz ham yaxshi, biz ham xursandmiz. Albatta, Malohatxon, mana bahor kirib kelayotgani va xususan Toshkent shahrida daraxtlarning gullab ketganligi haqida ko'pchilik ma'lum. Va biz mana shu bahor erta kirib kelishi bizni bir oz shoshirib qo'ydi va ko'pchilik bahor kirib keldi, qish tugadi degan fikrga ham boryapmiz. Lekin qishning bir kuni ham qish. Demak, bizni oldinda qanday ob-havo sharoiti kutmoqda? Ha, haqiqatdan ham o'tgan hafta boshida respublikamizda havo harorati juda iliq bo'ldi. Ya'ni me'yoriy qiymatlardan 13-17 darajaga yuqori bo'lgan iliq bahoriy ob-havo kuzatildi. 16-fevraldan 18-fevralgacha bo'lgan davrda harorat 25-28 darajagacha, janubda esa 30-32 darajaga isidi. Bu meteorologik kuzatuvlarning butun davri davomida shu 18-fevral kuni uchun eng yuqori harorat qiymati kuzatildi. 19-fevraldan boshlab ob-havo o'zgara boshladi. Osmonni zich bulutlar qopladi. Shimoliy g'arbiy hududlarda qorga aylanadigan yomg'irlar boshlandi. Ob-havo o'zgarishiga sabab esa shu O'zbekiston hududiga Volga bo'yi orqali Rossiyaning Yevropa qismi shu hududlari ustida shakllangan sovuq va nam havo massalari kirib kelishidir. Fevral oxiriga qadar respublika bo'yicha yomg'ir yog'adi, tog'oldi va tog'li hududlarda ba'zi joylarda kuchli bo'ladi. Havo harorati shu 25-26 fevralda kechalari 7-12 daraja sovuqgacha, kunduz kunlari esa 2-7 daraja sovuqgacha pasayadi. 23-25 fevrallarda esa ba'zi joylarda shamolning tezligi sekundiga 17-22 metrgacha kuchayishi, ba'zida kuchayganda esa 28 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. O'zbekistonning tog'li hududlarida qor ko'chish xavfi saqlanib turadi. Ehtiyot choralarini ko'rishingizni so'rayman. Tushunarli. Juda yaxshi, fevralning so'nggi kunlarida ham qish o'z hukmini o'tkazar ekan va shunga yarasha tayyorgarlik ko'ramiz. Malohat opa, sizga savolim, ko'pchilik fuqarolarimizda, insonlarimizda mana shu ommaviy axborot vositalari orqali berib borilayotgan ob-havo ma'lumotlariga sal ishonqiramaslik holatlari kuzatiladi. Farq sezilyapti, masalan, ommaviy axborot vositalarida 45 gradus issiq bo'lyapti desa, 50 bo'ldi-yu degan o'zicha taxminlar bo'ladi, ishonqiramaslik bo'ladi. Mana shunday savollar tug'ilmasligi uchun ham mana shu ob-havo ma'lumotlari qanday aniqlanadi va berib boriladi? Shular haqida qisqacha to'xtalib o'tsangiz. Ha, to'g'ri. Ob-havo ma'lumotlari har birimiz uchun kerakli bo'lgan kundalik ma'lumotlardir. O'zgidromet har kuni ana shunday ma'lumotlarni taqdim etadi. Biz shu televideniye, radio, bugungi kunda esa ko'proq internet orqali ob-havo ma'lumotlari bilan tanishib boramiz.
bu kundalik hayotda qanday kiyinishimiz, soyabon olish kerakmi yoki olish kerak emasmi? Agar juda ham kengroq qaraydigan bo'lsak, har xil sohalar faoliyati uchun ham juda ham muhim. O'zgidromet tomonidan har kuni ob-havo ma'lumotlari tayyorlanadi, har 3 soatda. Bu ma'lumotlar bir qarashda oddiy ko'rinsa-da, ularni tayyorlash jarayoni juda ham murakkab, shu bilan birga qiziqarli hisoblanadi. Buning uchun ham katta ma'lumotlar to'planadi. Bular masalan, kuzatuv tarmog'idan olinadigan havo harorati, bosimi, shamol, shamolning tezligi, ya'ni undan tashqari jahonning yirik ob-havo markazlari taqdim etadigan ob-havo kartalari, yerning meteorologik sun'iy yo'ldoshlaridan olinadigan mana shu umumiy ma'lumotlar barchasi o'rganiladi, mutaxassislar tomonidan keyin tahlil qilinadi va shundan keyin qisqa muddatli, o'rta muddatli, ya'ni 5-6 kunlik, undan tashqari oylik prognozlar tayyorlanadi. Albatta, bu ma'lumotlar o'z oti bilan prognoz, ya'ni bashorat deyiladi, ya'ni ularni oqlanish ehtimoli har xil bo'ladi. Masalan, qisqa muddatli prognozlarning oqlanish darajasi yuqori bo'ladi, ular ko'proq to'g'ri chiqadi. Prognoz qancha muddatga, qancha uzoq muddatga berilsa, uni oqlanish darajasi ham pasayishi mumkin. Shuni aytish mumkinki, shu atmosferada ro'y beradigan jarayonlar juda ham tez sodir bo'ladi, ularni oldindan bilib bo'lmaydi. Bu borada shu texnika, texnologiya, ilm-fan qanchalik tez rivojlanmasin, shu atmosferadagi 1-3 soat ichida sodir bo'ladigan jarayonlarni birdan aniqlash mushkul. Masalan, kuchli yog'inlar, kuchli shamol, albatta buni mutaxassislar yaxshi tushunishadi. Lekin shu insonlarni shunday psixologiyasi borki, shu 10 ta prognozdan bittasi oqlamay qolsa, shu prognoz ko'pincha shu insonlarni esda qoladi va yolg'on degan gaplarni ham eshitib turamiz. Ayniqsa unday emas, lekin bu yerda inson omiliga ham to'xtalib o'tish kerak, chunki ob-havo prognozlarini tayyorlashda oxirgi so'zni mutaxassis beradi. Shu har bir mamlakatda uning milliy ob-havo xizmati ishonchli ma'lumot manbai hisoblanadi. Biz ham sizlarga shu gidrometeorologiya ma'lumotlarini kuzatib borishni va ulardan foydalanishni tavsiya qilamiz. Yaxshi. Juda ham yaxshi Maloxatxon, fikrlaringizdan xulosa qilib, agar mana bahor kelyapti, bir haftadan keyin bahorda bizni qanday ob-havo kutyapti deb savol bersak, qanchalik o'rinli bo'ladi? To'g'ri. Shu hozirgina aytganimdek, yuqorida aytganimdek, bahor juda aniq, bahor uchun aniq prognoz aytishga hali erta. Ayniqsa bahorni juda ham intiq fasl ekanini hisobga olishimiz kerak. Lekin sinoptiklarimizning ma'lumotiga ko'ra, mart oyi iliq ob-havo bilan boshlanadi, ya'ni iqlimiy me'yorlarga yaqin bo'ladi. Lekin unutmasligimiz kerak, mart bahorning boshlanishi, havo birdan pasayib ketib yoki birdan ko'tarilib ketishi mumkin. Bunda havo harorati 23-25 daraja iliqgacha ko'tariladi. Undan tashqari mart eng yomg'irli oy hisoblanadi. Yomg'irlar asosan mart oyida 7 kundan 14 kungacha kuzatilishi mumkin. Bu yil lekin yog'ingarchiliklar me'yoriy qiymatlarga yaqin bo'ladi deb ta'kidlashdi. Juda ham yaxshi, rahmat. Tashakkur sizga, rahmat, salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, hozir biz bilan aloqada O'zbekiston Respublikasi Gidrometeorologiya markazi axborot xizmati mutaxassisi Maloxat Ro'ziyeva bo'ldilar. Tashakkur, hamkorligimiz ular bilan davom etadi. Juda ham yaxshi. Va qadrli muxlislar, dasturimiz davom etadi. Biz dasturimizni ob-havo ma'lumotlari bilan boshladik va bugungi SMS savolimiz ham shuni mantiqiy davomi bo'ladi. Bugungi SMS savolimiz quyidagicha: ob-havo o'zgarishlari salomatligingizga ta'sir qiladimi? Javoblaringizni 1700 qisqa raqamiga jo'natishingiz mumkin. Agar ha deb javob bermoqchi bo'lsangiz, 010 kodini, yo'q deb javob bermoqchi bo'lsangiz esa 011 kodini terasiz. Sizning munosabatingiz biz uchun juda ham muhim azizlar. Ana endi biz bugun uchun tayyorlangan sahifalarimizning qisqacha anonsini tanishtirish bilan davom ettiramiz. Ilk sahifamiz sport burchagida boshlanadi. Unda sog'lom turmush borasida bugungi kunning eng ommabop chaqiriqlaridan salomatlik uchun 5000 qadam haqida gaplashamiz. Natijalar bilan tanishtiramiz. Mehmonlarimiz Toshkent shahar Chilonzor tumani ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasi bo'lim mudiri Mavjuda Jiyanova,
hamda poliklinika katta hamshirasi Nilufar Abdullayevalar ular studiyamizdalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushlaysizlar. Keyingi sahifamiz Oydin hayot live oshxonasida davom etadi. Doimiy hamkorimiz shifokor Valiyolik vaqtini esa Azimboyeva bilan ovqatlanish borasidagi xatolarimiz haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalom. Xush kelibsiz. 70% immunitet ichaklarda shakllanishi rostmi? Probiotiklar jismimiz uchun qanchalik zarur? Qachon biz ularga ehtiyoj sezamiz? Shu va shu kabi savollarga doimiy hamkorimiz shifokor Dilshod Tursunov javob beradilar. Va biz Dilshodjonni studiyamizda kutyapmiz. Albatta. Qadrli muxlislar, ko'rib turibsiz, bir-biridan qiziqarli va foydali bo'lgan sahifalarni, suhbatlarni hozirlab qo'yganmiz. Hozir O'zbekiston teleradio kanalida e'lonlar vaqti, ana undan so'ng biz mehmonlarimiz bilan suhbatga kirishamiz. Bizdan uzoqlashmang, navbat e'lonlarga. Qadrli muxlislar, tomosha qilayotganingiz va tinglayotganingiz Oydin hayot live dasturi. Biz dasturda davom etamiz. Va endi mamnuniyat bilan mehmonlarimizni yana bir bora tanishtirib o'tamiz. Chilonzor tuman ko'p tarmoqli markaziy poliklinika bo'lim mudiri Mavjuda Jiyanova hamda poliklinika katta hamshirasi Nilufar Abdullayeva. Assalomu alaykum, yana bir bora xush kelibsizlar. Eshitishimizga qaraganda jamoangiz tomonidan salomatlik uchun 5000 qadam loyihasi yo'lga qo'yilibdi. Bu loyiha qanday va qachon boshlandi? Ishtirokchilar kimlar? Odamlar uni qanday qabul qilishyapti? Mana shular haqida suhbatimiz avvalida. Marhamat. Assalomu alaykum, yana bir marta. Bu loyihani 2020-yilda sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish to'g'risidagi 699-chi prezidentimizni qarorlari qabul qilindi. Shu qaror asosida aholi o'rtasida salomatlik profilini yaxshilash va sog'lom turmush tarzini rivojlantirish keng targ'ib qilish maqsadida boshlangan 2020-yildan buyon har shanba kuni aholi o'rtasida olib boramiz. Juda ham yaxshi. Yaxshi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatdim. Mana shu dastur ichida mana ko'ngilochar tadbirlar ham rejalashtirilgan ekan, ya'ni qilib borilyapti ekan. Mana shunaqangi tadbirlar ham mana shu 5000 qadam doirasida yaxshi natijaga erishish uchun kayfiyatni yaxshi bo'lish ham muhim hisoblanadi, shundaymi? Albatta. Juda ham muhim, albatta. Bu fikringizga qo'shilaman. Chunki juda ham ko'plab kasalliklarni kelib chiqish negizida o'zi stress faktori turadi. Biz bu loyihani olib borayotgan paytimizda hokimiyatni madaniyat xodimlari biz bilan birgalikda bizga katta yordam berishadi. Musiqa sadolari ostida gimnastika mashqlarini boshlaymiz. Undan keyin hamma birgalikda 5000 qadam loyihasiga kirishamiz. To'g'ri. Va tomoshabinlarimiz ko'rishyapti. Mana bu dasturni video orqali mana tomosha qilish mumkin. Qanday yurilyapti? Mana oraliq masofalar saqlangan. Niqoblar taqilgan va qoidalarga amal qilinyapti. Juda ham yaxshi. Ushbu loyihani keng ko'lamda amalga oshirishda albatta yuqorida siz aytib o'tganingizdek hokimlik va mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlik yo'lga qo'yilishi kerak. Ularning xayrixohligi va qo'llab-quvvatlovi qanday bo'lyapti? Shularni ham albatta bilishni istardik. Batafsil. Bu loyihani amalga oshirishda albatta faqatgina tibbiyot xodimlarini o'zi harakat qilgani yetmaydi. Hokimiyat, Chilonzor tuman hokimiyati xodimlari, madaniyat xodimlari, mahalla fuqarolar yig'inlari hamma birgalikda bu jarayonni olib bormoqdamiz. Keling, suhbatimizga Nilufarni ham tortsak. Nilufar, mana shu odamlarimizni haftada bir marta vaqt ajratib 5000 qadam yurish uchun jalb qilish qiyin bo'lmayaptimi? Yo'q, oxirgi paytda o'zligi xolab chiqishyapti bu narsaga. Bu tizimni yo'lga qo'yish aholiga qulaylik yaratish maqsadida biz hozir sektor bay bo'yicha yo'lga qo'ydik. Yaqinda mana shanba kuni birinchi sektorimiz bo'ylab hududda o'tkazdik. O'ta juda ham ko'p aholi to'plandi. Buni yana davom ettirmoqchimiz. Ikkinchi, uchinchi sektorlarimiz bo'ylab ham mana yo'lga qo'yibmiz. Xuddi shu tizimni aholiga qulaylik yaratish maqsadida mahalla bay tizimida ham o'tkazmoqchimiz. Mahallalar orasida o'tkazmoqchimiz. Aholiga qulaylik yaratish maqsadida. Yaxshi. Ko'ngillilar ham bo'lyapti, o'zlari xohlab ishtirok etmoqchi bo'lganlari va hozir bizni ko'rib turib shu jarayonda qatnashmoqchi bo'lgan muxlislar ularga qanaqa tavsiya berasiz? Qayerga borish kerak? Qayerdan boshlanadi? Marhamat. Ularga ham tavsiya bergan bo'lardim. Chiqishligini, o'zini sog'lig'ini mustahkamlash maqsadida 5000 qadam aksiyamizda faol ishtirok etishligini. Bizda har doim Bunyodkor stadionida o'tkaziladi. Mana qulaylik yaratish maqsadida mahallalar o'rtasida o'tkazyapmiz. Hozir har bitta hududda, har bitta mahallada sektorlarimizda o'tkazamiz. Taklif qilgan bo'lardik hammani chiqishligini.
Ман булар гапларга қўшимча қилмоқчи эдим. Қанақа билса бўлади деганингизга, бизани поликлиникамизда ҳар битта маҳалла аҳолиси билан Telegram каналларимиз очилган. Шифокорлар ўртасида савол-жавоблар, уларнинг қанақа саволлари бўлса беришади. Ўша Telegram каналимизда биз эълон қиламиз. Қайси маҳаллада, соат нечида йиғилади? Ўша эълон бўйича агар қатнашса жуда ҳам хурсанд бўлардик. Бу чунки аҳолимиз ўртасида келиб чиқадиган турли хил инфекцион касалликларни олдини олиш, юрак-қон томир касалликлари, қандли диабет, ўпка касалликларини олдини олиш ёки касалликлар келиб чиққан ҳолат бўладиган бўлса, уларни оғир даражасидан енгил даражага ўтқизишга жуда ҳам катта хизмат қилади. Биз хурсанд бўламиз уларга. Жуда яхши. Икалангизга ҳам шу савол билан юзламоқчиман. Шифокор сифатида айтсангиз, нимага айнан 5000 қадам 5000 qadamni inson sog'lig'i uchun qanchalik foydasi bor? Nega bir 6000 emas, 7000 emas yoki 10000 qadam emas va o'sha yurganda qanaqa yurish kerak? Kimdir tez yurib ketishi mumkin yoki yugurib ketishi mumkin? Marhamat. Savolingiz juda ham o'rinli bo'ldi. Bu qadam boshlaganda birinchi o'rinda o'rtacha intensivlikda yurish kerak. Chunki ham biz ko'pchilik bilan yurmaymiz. Hammaning organizmi har xil. Kimdadir kasalligi bor, kimdadir sog'lom to'g'ri yugurishga loyiq bo'lishi mumkin. O'shaning uchun jismoniy zo'riqishni o'rtacha intensivlikda yurish bilan bajariladi. 5000 qadam kasalligi bor odamlar uchun ham xavfli emas chegara hisoblanadi. Shu sababli biz 5000 qadamni tanlab olganmiz. Aslida masalan kimlargadir yugurish tavsiya qilinadi, to'g'rimi? Yugurish ham juda ham foydasi juda katta, lekin hamma ham yugurish bilan shug'ullana olmaydi. Asosan 40 yoshdan oshgan aholimizda turli xil kasalliklar bor. Masalan, 1 soat ichida yugurgan yarim soat ichida yugurib yo'qotgan energiya, o'sha keltirgan foyda 1 soat yurgan holatdagi bilan bir xil teng maqsadga erishamiz. Juda yaxshi. Ana endi shifokor sifatida mana shu tadbirda 5000 qadam loyihasida ishtirok etib kelayotgan aholini salomatligini qanchalik o'rganib boryapsizlar, ularda qanday ijobiy natijalar bor? Marhamat. Shifokor sifatida bu tadbirda qatnashgan aholimizni birinchi o'rinda men ozgina kengroq tushuntiraman. Tadbir boshlashdan oldin biz salomatlik maydonchalari tashkil qilganmiz. Sog'lom ovqatlanish maydonchasi bor o'tdi. Undan tashqari antropometrik o'lchovlar, bo'yini, vaznini, kelgan fuqaroni qon bosimini o'lchaymiz-da, salomatlik profil haqida fuqaroga tushuntirib beramiz. Uni keyingi safarlarda dinamikada kuzatib borganimizda yana poliklinikaga ham taklif qilamiz kasalligi borlarni. O'sha bemorlar o'rtasida kasalliklarni qon bosimini oshish epizodlarini kamayishiga olib kelmoqda. Yurak sohasida og'riqlarni kamayishiga, masalan, yurak ishemik kasalligi degan kasallik bor bizda. Ma'lum bir muddat yurgandan keyin yoki jismoniy zo'riqishdan keyin yurak sohasida og'riq paydo bo'ladi. Ular sekin-sekin o'sha nagruzkani oshirib borganligi tufayli bu og'riqlarni paydo bo'lish epizodlari kamayib bormoqda. Men so'z bilan aytganda kasalliklarni asoratlari oldi olinmoqda. Nilufar, sizni ham o'sha siz xizmat ko'rsatayotgan hududdagi ishtirokchilarni o'sha fikrlari bilan tanish bo'lsangiz kerak. Albatta, tanish bo'lamiz. Bundan tashqari sog'lom ovqatlanish stollarimiz ham tashkil etilgan. Bunda aholini to'g'ri sog'lom ovqatlanishga yo'naltiramiz. Sutkali 5 porsiyali meva sabzavotlarini iste'molini ma'lumotini berib boramiz har doim tibbiyot xodimlari tomonidan har doim shu tadbirlarning davomida sog'lom ovqatlanishga jalb qilamiz. Juda ham yaxshi. Bu yerda faqatgina 5000 qadam yurish emas, to'g'ri ovqatlanish va salomatlikni saqlashga doir boshqa ma'lumotlar ham berib borilyapti. Juda ham yaxshi. Qiziqish uyg'ota olishdi, shunday emasmi? Va oshxonamizni ham albatta keyingi sahifada to'liq ko'rsatib o'tamiz. Qiziq jarayon bo'lyapti. Baxtli sopam bugun foydali taom bilan bizni mehmon qiladilar shekilli. Va ayniqsa hozirgi paytimizda o'sha mavsumiy ko'katlardan bo'ladigan taom hammaga birdek yoqsa kerak. To'ppa to'g'ri. Sizlarga katta rahmat, foydali tavsiyalar uchun, qiziqarli suhbat uchun va biz ham imkon qadar mana shu jarayonga qo'shilishga. Barnopa, keling. Biz masalan Oyna hayot life dasturi ijodkorlari umuman olganda teletomoshabinlarimizga sog'lom turmush tarzini targ'ib etamiz, to'g'ri ovqatlanish borasida ham ana shu maslahatlarga o'zimiz ham imkon qadar amal qilishga harakat qilamiz. Menda bir taklif bor. Mana jamoamiz bilan kelishgan holatda hamma qarab turibdi. Kelinglar, biz ham mana shu 5000 qadam loyihasiga bir tashabbus bilan o'zimiz ham ishtirok etaylik va
eng asosiysi isbot tariqasida tomoshabinlarimizga video hisobot topshirsak 5000 qadam yurganligimiz haqida. Demak, oxirgi aytmoqchisizki, Oyda hayot live dasturi ijodkorlari ham 5000 qadam loyihasiga qo'shilishadi va har bittamiz video hisobot bilan, demak, muxlislarimizga taqdim etamiz. Juda ham yaxshi. Men roziman. Albatta, muxlislarimiz o'rtasida ham qiziqish uyg'onib, bu yanada kengayadi bu jarayon. Nima deysiz? Men roziman, oxirjon. Baroppa taklif. Ikkalamiz birga qilsakchi? Unda ham yaxshi bo'lar, chunki biz birgalikda dasturni olib boramizmi? Demak, mana bunday xayrli ishlarga ham birgalikda hissamizni qo'shsak, menimcha muxlislarimiz uchun ham so'z isboti bilan bo'ladi. Albatta. Qadrli muxlislar, tez orada Barnoba bilan ikkalamiz 5000 qadam loyihasiga qo'shilamiz. Ikkalamiz 5000 qadam yurganimizni video hisobot tariqasida sizlarga havola etamiz. Shifokorlarimizga rahmat. Salomat bo'linglar. Sizlarni yana kutamiz. Bugun bizni mana shu loyihaga qiziqtirib, a'zo bo'lishimizga sabab bo'lganingiz uchun ham minnatdorlik bildiramiz. Rahmat, salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, dasturimizda qisqagina tanaffus. Birozdan so'ng biz oshxonaga yo'l olamiz. Bizni doimiy hamkorimiz shifokor Valyorka Baxtinisa Azimboyeva kutib turibdilar. Ulardan kerakli tavsiyalarni olamiz. Qisqa tanaffus. Qadrli muxlislar, Oydin hayot live dasturi davom etadi. Biz hali va'da berganimizdek oshxonamizdamiz va shifokor Valyorka Baxtinisa Azimboyevadan biz ovqatlanishdagi yo'l qo'yayotgan xatolarimiz haqida va xato qo'ymasligimiz uchun ham kerakli tavsiyalarni kutib qolamiz. So'z sizga, Baxtinisa opa. Baxtinisa, assalomu alaykum. Biz bilamiz, shunday bir yurtda yashaymizki, do'konlarimiz, bozorlarimiz turli xil noz ne'matlarga to'la. Lekin shunga qaramasdan biz har doim ham to'g'ri va sog'lom ovqatlanishimiz bilan maqtana olmaymiz. Xo'sh, xatolarimiz nimada, Baxtinisa? Bugungi kunda shunaqa jannat makon davlatda yashaymiz. Hamma ko'katlarimiz, hammasi ana shunday quyoshli o'lkamizda, quyoshga to'yingan va vitaminlarga boy bo'lgan o'lkada ham xatoliklarimiz juda ham ko'p. Aslida ovqatlanish o'zi bizga nima uchun kerak? Ovqatlanishimiz bizani bugungi kunda aynan organizmda asosiy vazifasi ikkita. Birinchi navbatda energiya quvvati uchun, ikkinchi navbatda organizm o'zini o'zi tiklash qobiliyatiga ega. Shunday holatda organizmni tiklash uchun kerak bo'ladigan, yordam beradigan bu oziqa hisoblanadi. Va lekin bugungi kunda yeyotgan oziq-ovqatimizni ichida, tarkibida sifatli taomlardan ko'ra sifatsizi ko'proq desam adashmayman, chunki bugun shoshib ishga ketamiz yoki qaysidir ish bilan mashg'ul bo'lamiz va kun davomida bizani tanamizga yetarli makro mikroelementlar, nutritsiyentlar yoki bizani organizmimizni yanada faol qiladigan minerallar yetarli emas. Lekin bugun shu haqda bilsakda, lekin biz haligacha davom etamiz. Shuning uchun bugun sizga ajoyib bir taomni ismaloq haqida ko'p gapiramiz, muammolarimiz ham ko'p gapirishgan bu haqda. Lekin shunga qaramasdan bugun shifokor sifatida ismaloq haqida bir ajoyib ana shu organizmga yetarli kerak bo'ladigan xususiyat haqida gapirmoqchiman. Ya'ni ismaloqning organizmda aynan xlorofil donachalari, ko'k rang berib turadigan xlorofil donachalari bizani tanamizdagi qizil qon hujayralarini mana shu gen bilan bog'liq bo'lgan va qizil qon tanachadagi 400 dan oshiq makro mikroelementini aynan mana shu ismaloq bosadi o'rnini. Shuning uchun anemiyasi borlar yoki oshqozon ichagida, ayniqsa enterokolit yoki lekin ichagi yurib ketadigan odamlarda mumkin emas. Ayniqsa ismaloqni tayyorlaganda ismaloq suvuqligini oshirib yubormasligi maqsadda buni taomiga albatta yoki sariyog' qo'shish kerak yoki quyruq yog'i ni qo'shishimizga to'g'ri keladi. Va bugungi kunda mana shu tabiiyligini 100% saqlash maqsadida biz buni past olovda, mana shu past olovda uyda hammani uyida mana shunday tova bor deb o'ylayman. Bor. Va hammani uyida ikkitagina tuxum topiladi. Va buning ichiga men hozir ismaloqni ozginagina yumshatib olib, lekin tuxumning ichida esa mana shu hammada bo'ladigan yalpiz, hamma taniydigan, biladigan yalpiz va ko'k piyoz,
va shuningdek ukrop va buning bugungi kunda bizani organizmga nima uchun kerakligini hamma biladi. Lekin yalpizning ichidagi efir yog'idan og'riq qoldiruvchi vosita sifatida bugungi kunda bizani organizmga kerak bo'ladigan farmatsevtikada ishlatadigan efir yog'ini aynan mana shu yalpizdan olishini ko'pchilik bilmasa kerak. Shuningdek, ko'k piyozni bugungi kunda bizning tanamiz uchun antioksidant, antibakterial va vitamin C'ga boy bo'lgani uchun biza bu ko'katni tirikligi holatda iste'mol qilishimiz kerak. Lekin bugungi kunda mana shunday ko'katlarni taomnomamizda har kuni kamida 50 gram masalan ismaloqni tanaga tanovul etish bu organizmga kerak bo'ladigan barcha makro mikroelementlar, vitaminlar, vitamin B gruppasi, ayniqsa vitamin B12 tanamizdagi mana shu temir moddasi kamayganda uning singishiga yordam beradigan vitaminlardan biri hisoblanadi. Va ayni ismaloqda esa temir moddaning ko'pligi va shuningdek buning tarkibidagi mana shu organizmga kerak bo'ladigan minerallarning ko'pligi ishqoriy muhitni yaratib, oshqozon ichakni yaxshilagani uchun, qon aylanishi yaxshilagani uchun ayniqsa ozishini xohlaydigan yoki oshiqcha vazndan xalos etish xohlaydiganlar uchun ismaloqni bugungi kunda taomnomasida bir oydan oshiq iste'mol qiladigan bo'lsa ayni vaqti hisoblanadi. Ayni vaqti bugungi kunda bahor oylarida mana shu paytdan juda ham yuqori foydalanishimiz kerak. Unumli foydalanishimiz kerak. Ayni misol uchun agar telefoningizni kechqurun zaryadkaga oxirigacha qo'ymasangiz nima bo'ladi? Quvvat tugab qoladi. Xuddi shunga o'xshagan agar bugungi kunda ratsional ovqatingizda yetarli makro mikroelementlarni yetarli darajada tanangizga ta'minlamadingizmi? Demak, sizni quvvatingizni yetarli darajada zaryadkaga qo'ymadingiz deganday barobar. Shuning uchun keyingi kunda sizda tanangizda holsizlik, kuchsizlik, quvvatsizlik sezayotgan bo'lsangiz, demak, taomnomangizga e'tibor berishni talab qilgan bo'lardim. Chunki aynan taomnomamizda organizmga ayni kerak bo'ladigan oziq-ovqatni bizlar faqat mana shunday tabiiy oziqa bilangina yetkaza olamiz, xolos. Lekin bugungi kunda yotgan ovqatimizning sifati bizni ko'nimizdagidek yetarli emas ekanmi? Demak, bizlarning kasalligimizni kelib chiqishga o'zimiz sharoit yaratib beryapmiz degani. Shunday ekan, bugun bugungi kunda bizani hozirgi tayyorlayotgan taomimiz past olovda bajariladi. Chunki mana shu makro mikroelement nutritsevtikalarni tabiiyligini yo'qotmaslik maqsadida. Agar biz uzoq qaynatadigan bo'lsak, uzoq qovuradigan bo'lsak, uning vitaminlarini ham ko'pini qismidan o'ldirib yuborishimiz mumkin. Shuning uchun uning tarkibini saqlab qolish maqsadida tabiiy oziqlanishi va bugungi kunda bilasiz, hamma shirin ovqatni yaxshi ko'radi va mazasi bizaga yoqadigan bo'lishi kerak. Shuning uchun biz albatta uni mazasini, tuzini tabga ko'ra va har xil ziravorlar bilan ham bezatishimiz mumkin. Va yaxshi. Bu endi meni qiziqtiradigan savol. Bu qachon tayyor bo'ladi? Qachon tatib ko'ramiz? Shu o'rinda Oxinjon Baxtinisa, men bir sir bilan o'rtoqlashmoqchiman. Bilasizmi, aynan ismaloq va yalpiz qo'shilgan ko'k somsa, parkentni ko'k somsasi shaxsan o'zimni muzxonamda yil 12 oy o'sha bo'lishini ta'minlashga harakat qilaman. O'sha siz aytgan bahorga o'tish paytlarida yoki qishda ko'katni sog'inganimizda 2 donasini olib o'sha uy pechlarida xuddi tandirda pishirgandek qirsildoq holatida yana yeyish imkoniyati bor. Demak, mashoyixlar aytmoqchi, izlagan imkon topadi, istamagan esa bahona deyishadi. Demak, mana shunday imkoniyatlardan ham foydalanishimiz kerak. Oxinjon, hidini sezyapsizmi? Endi qanday iloji bo'lsa tomoshabinlarga ham hidini ham ulashsak. Albatta, mana shu 2-3 minutda, 5 minut maksimum ana shu tayyorlangan taomimizni albatta ko'rib turasiz va bu tuxumning hisobiga o'zini qattiqligini ta'minlaydi. Va ba'zan erkaklarimiz ko'pincha ko'katlargacha unchalik ham yaxshi ko'rib iste'mol qilishmaydi, lekin mana shunday tuxumlar yoki pishloqlarni aralashtirish orqali ham ularni sekin-astalik bilan ko'katga o'rgatsa bo'ladi. Albatta, buni yoshligidan o'rgatadigan bo'lsa, mana shu taomnomasida har bitta oilada
tabiiy oziq-ovqatlanishi oilada muhitidan o'rgatilsa, ana shu oilada masalan o'zi amal qilmasdan turib sen ko'kat yeyishing kerak deydigan bo'lsa, unda albatta nima qiyinroq bo'ladi. Qiyinroq o'rganish qiyinroq bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Menimcha ovqat tayyor bo'lib qoldi, yo'q. Albatta. Mana bu taomni o'sha nonushtaga ham bemalol yoki o'sha kunduzgi tolma choylarga ham yoki kechki ovqatni o'rni ham bemalol iste'mol qilsak bo'ladi. Har tomonlama foydali. To'ppa to'g'ri. Endi baxtli esa bu taomni Oxinjonga tatib berishga berasmi yoki efirni tugashini sabr bilan kutadilar. Aynan Oxinjonga beraman deb ko'tarib kelganman. Tushunarli. Ya'ni bugun siz to'g'ri aytasiz, erkaklarimiz aynan ko'katli oziqani beradigan bo'lsak, ular o'zini olib qochadi. Lekin ularni chiroyli qilib, mana shu yeydigan qilib, nima taom nomasida taqdim etadigan bo'lsak, unda bu maqsadga muvofiq bo'ladi. To'g'ri. Qancha plitani o'chirsak bo'ladi, tagiga olib ketmadimikin? Aha, Oxinjon xavotirdalar. Bu taomni lekin taomga ziyon yetib qoladi. Ha, baxtimizda lekin bugun har ikkalamiz ham e'tiborlik bilan bu narsani Oxinjonga taqdim etishimiz kerak, chunki Oxinjon mana shu taomni sevib qolib, uyiga borib kelin poshadan kunora mana shunday taomlarni qilib berishni talab qilishni boshlashlar kerak. Mana bu o'zim qishloqda tug'ilganligim uchun endi bizga adirlar yaqinroq bo'lgan bu mahsulotlar biz uchun o'zimizni til bilan aytganda dehqonchilik edi, to'g'risi. Chiqib terilardi va darrov onamizga olib kelardik. Somsalar, har xil o'sha chuchvaralar, endi chuchvara bizni shevamizda barak deyilardi. Samarqand, Navoiy shevasi barak deyiladi. Bichak deyiladi, siz aytgan somsalar bizni shevamizda mazza qilib tanovul qilardik. Hozir endi o'sha paytlarni eslayapmiz hozir shu taomlarni ko'rib. Endi bugungi kunda tez yashaydigan, tez nima tayyorlanadigan taomlarga muhtojmiz. Shuning uchun men o'ylayman, mana hozir 5 minut ham ketmadi. Mana o'zingiz oldingizda nima qildik, ko'rsatdik. Demak, tayyor bo'ldi. Hozir sizga, sizga hozir men nima qilib beraman. Juda yaxshi. Mana shu taomlarning farqi o'sha biz somsalar bilan, qatlamalar bilan yoki chuchvaralar bilan yeganimizda u yerda xamiri borligi uchun biz non bilan iste'mol qilayotganimizdek tuyuladi, oson ketadi. Farqi yaqinroq boring, yaqinroq boring, tatib ko'ring. Bemalol. Va aziz bekalarga ham mana shu taomlarni kundalik o'sha taomnomangizga kirgizishingizni tavsiya qilamiz. Foydali narsalarga oilada farzandlarimizni kichkinaligidan o'rgatib berish. Barnopa siz boshlab berasizmi? Bemalol Oxinjon. Men boshlab bersam buni oxirigacha yeb qo'yishim kerak bo'ladi. Yo'q, men xijolat bo'layman sizdan. Yo'q, Oxinjon, bemalol. Bemalol vaqtingizni berasiz. Bemalol, marhamat. Chunki ko'katlar meni eng sevgan taomlarim. Oila a'zolarim ham juda ham yaxshi bilishadi. Agar ertalabdan kechgacha ko'kat bersangiz, boshqa narsaga ehtiyoj qolmaydi. Va albatta buni tatib ko'rmasdan ilojisi yo'q. Vaqtimizsa juda ham mazali. Salomat bo'ling. Ayniqsa tabiiy mahsulotlarni iste'mol qilish bu o'ziga xos bir insonni tabiat qo'ynida yurgan deb hisoblanadi. Tabiiyligini saqlagan holatda. To'ppa to'g'ri. Kuymabdi, aytib qo'yay. Yo'q, qo'rqqanim kuyib ketdi bilib. Xavotirsiz. Va bilasizmi, hafsalasi juda ham puxta bo'lgan bekalarimiz mana shu taomni biz bilan birgalikda bajarib ulgurganlarga ham shubha yo'q. Bizni tinglab turish barobarda bemalol buni o'sha pishirib ulgurgan bo'lishlari mumkin. Juda ham yaxshi. Barnopa, ta'mi, mazasi hammasi? Albatta, juda ham yaxshi. Joy-joyida. Va siz tezlik bilan e'longa o'tib bersangiz. Albatta. Sizga men rahmat demoqchiman. Bugun haqiqiy uy begasi bo'lib va mutaxassis bo'lib bizga kerakli tavsiyalar berganingiz uchun sizga rahmat. Hozir biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Men so'nggacha ulguraman, Oxinjon. Marhamat. Bugungi ishtiroki uchun va juda ham mazali taom uchun minnatdorlik bildiramiz. Siz bilan hamkorligimiz yana davom etadi. Yana sizni studiyamizda kutib qolamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, hozir O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Birozdan so'ng doimiy hamkorimiz o'zining ishonchli tavsiyalari bilan sizga yaxshi tanish bo'lgan shifokor Dilshod Tursunov bilan ichak faoliyatini yaxshilash va probiotiklar haqida suhbatlashamiz. Savollaringizga javoblar olasiz. Bizdan uzoqlashmang. Navbat e'lonlarga.
Qadrli muxlislar, Oydin hayot life dasturi davom etadi. Biz anonsda aytib o'tganimizdek, navbatdagi mavzuimiz ichak faoliyatini yaxshilash va probiotiklar. Mehmonimiz shifokor Dilshod Tursunov. Assalomu alaykum. Sizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, Oxinjon. Dilshodjon, shu do'stkaga bir narsalar mehr bilan chizayotganlar uchun men ham bularga ahamiyat berib qoldim. Dilshodjon, ma'lumotlarga qaraganda 70% immunitet ichaklardan shakllanar ekan. Agar mana shu ma'lumot asosli bo'lsa, demak, ichak mikroflorasining sog'lom bo'lishi biz uchun juda ham muhim ekan. Shundaymi? Juda ham to'g'ri ma'lumot. O'zi aslida agar qaraydigan bo'lsangiz, bolalarda va yosh kattalarda immunitet pastroq bo'ladi deyshada. Sabab nimaga? Sabab inson tanasiga asosiy kirish yo'li har qanday oziq moddani bu og'iz orqali. To'g'rimi? Bu degani nima degani? Bu degani bizani ichaklarimizdan, og'zimizdan boshlab to oshga chiqqungacha bo'lgan davrda hamma oziq moddalarning so'rilishiga mas'ul narsa aynan bizani nimamiz? Ichagimizdagi o'sha bakteriyalar, bizda o'sha mikrobiom deb nomlanadi doktorlar tilida. U bakteriyalarni juda ham ahamiyati katta biz uchun. Sabab bolalar aynan onasini qonida yotgan paytda u bakteriyalar bo'lmaydi ularni ichagida. Shuning uchun bola tug'ilgandan keyin to o'sha bakteriyalar qayta tiklanguncha tashqaridan kirib o'sha kelguncha bolani eslasiz, agar bolani qonida gaz bo'ladi, qiynaladi, ovqat hazm qila olmaydi, yegan ichgan sutini qusadi, ko'p onalar shunga shikoyat qilishadi. Qarilik davrida qarasangiz, ovqatim yaxshi hazm bo'lmadi-ya, u bo'ldi-ya, turib qoldi-ya deydi. Hammasi shu oshqozon ichak bilan bog'liq. Tushunarli. Dushdagi mana shu oshqozon ichak mikroflorasi buzilganligini biz qanday belgilar orqali bilishimiz mumkin? Ha, belgilari o'zi aslida ochiq oydin ko'rinadigan belgilari bor. Uni hammamiz bilamiz. Qonimiz gaz bo'ladi, qon sohasida noqulaylik, noxushlik, kekirish, aytaylik ba'zi holatlarda o'sha boyidagi ich qotishi yoki gazni ko'payishi qorinda. Lekin qiziq tarafi ochiq oydin bo'lmagan boshqa belgilari bor. Ular qanaqa? Ular uzoq muddat davom etadigan, masalan, terini sifatini yomonlashishi, tez qarish, lekin sochni sifatini, tirnoqlarni sifatini yomonlashishi, ba'zi vitamin va minerallarni so'rilishini buzilishi, o'zlashtirilishi. Bu degani siz og'zingizdan yetarli miqdorda yetgan bo'lishingiz mumkin, lekin ichaklar uni nima qila olmaydi, so'ra olmaydi. Masalan, temir tanqisligi, B12 tanqisligi, folat kislota tanqisligi. Bular hammasi siz tashqaridan aytaylik keragidan ortiq yemang, agar ichagingiz o'zlashtira olmasa, ichagingizdagi bakteriyalarning qobiliyati yetmasa bunga, ana u muammoga olib keladi. Tushunarli. Demak, oshqozon ichak mikroflorasini tiklovchi preparatlar probiotiklar deb atalar ekan. Xo'sh, ular qanchalik samarali va qanday holatlarda biz ularga ehtiyoj sezamiz? O'zi asli probiotiklar bu bor narsalar, ya'ni trik organizm, ya'ni bakteriyalar. Bu bakteriyalar inson tanasida yashaydi. Qiziq tarafi, insonni ichagini agar oladigan bo'lsangiz, agar insonni og'zidan boshlab to oxirigacha oshqozon ichak tizimi deb qaraydigan bo'lsak, uni uzunligi taxminan 9-10 metrni tashkil etadi. Qarang, 9-10 metrni. Bu 9-10 metr o'zi agar yerga yoyib qo'ysangiz, uzun narsa, to'g'rimi? Endi yana qiziq ma'lumot, bu bizni tomosha qilayotganlar uchun. Ichagingiz tasavvur qiling, mana shu ko'rinishda 9-10 metr. Endi ichakda bizda doktorlar tilida varsinkalar degan narsa bor. Varsinkalar degani nima degani desiz, ichak yuzasini yanada kengaytirish uchun yaratilgan narsalar. Bular nima desiz, bular tasavvur qiling, ichak o'zi 9 metr, lekin uni ichida yuzi yana nimada? Mana shunaqa ko'rinishda, varsinka ko'rinishda. Maqsad, yo'q, maqsad nima desiz? Maqsad, tasavvur qiling, hozir mana bu yuzaga qaraganda, mana bu narsaning yuzasi 2-3 barobar ko'p. Natijada o'sha turgan ovqatni ichidan imkon darajada ko'proq nima qilish? Tortib olish, so'rib olish, o'zlashtirish. Endi aynan shuni ichida yashaydigan organizmlar, aynan bakteriyalar deyiladi. Endi ularning har xil turlari bor, hozir bizga muhim emas, lekin aynan probiotiklar shu bakteriyalarni yetishmovchiligi yoki muammosi bo'lgan paytda beriladigan narsalar. Ular albatta foydali hisoblanadi, yetishmovchilik darajasiga va holat qanchalik og'ir yoki yengilligiga qarab turib hal qilinadi. Yaxshi. Mana shu probiotiklarni iste'mol qilishda nimalarga alohida ahamiyat berish kerak? Xo'p, yaxshi savol. O'zi aslida mana shu hozirgi savolimizning davomi bo'ldi bu. Qarang, mana bunaqa narsa. Birinchi navbatda biror narsani iste'mol qilishga ko'rsatma bo'lishi kerak har doim. Tibbiyotda hech qaysi qaror ko'rsatmasiz qilinmaydi. Endi probiotiklar to'g'ridan-to'g'ri juda ham jiddiy dorilar hisoblanmaganligi tufayli ko'pincha o'sha boyidagi bemalol topishimiz mumkin aptekalardan. Natijada
ularga yetishmovchilikni birinchi uchun birinchi navbatda qanchalik yetishmayapti. Sizni qanchalik bezovta qilyapti. Muammoyingizni og'irlik darajasi, davomiylik darajasi. И uni keltirib chiqargan sababga ham bog'liq. Masalan, aytaylik, siz yosh chaqaloq bola haqida gapiryapsizmi? Yoki o'rta yasharlik, yaqinda antibiotik ichgan odam haqida gapiryapsizmi? Yoki 80 yasharlik odam. Sabab 80 yasharlik odamga sal uzoqroq, kichkina dozada kerak bo'lishi mumkin chaqaloq bolaga ham. Ayni vaqtda antibiotik ichgan odamga bitta qanaqadir muddat berasiz, и shu bilan tugaydi. Tushunarli. Dilshodjon, mana yoshga tegishli bir buncha ma'lumotlarni berib o'tdingiz. Shu o'rinda baribir qiziq savol paydo bo'ladi. Erkak va ayollik omilida probiotiklarda farq yoki o'zgacha yondashuv ham bo'lish kerakmi? O'zi aslida agarda savolingizga haqiqiy ilmiy javob beradigan bo'lsak, har bitta insonni o'zini ichida o'ziga xos probiotika bor. Bu degani sizning probiotikingiz, yana xuddi siz yoshingizdagi ayollarni yig'sak, 100 tasini olib kelsak, birontasinikiga o'xshamaydi. Endi lekin ichida ularni umumlashtiruvchi bir-biriga o'xshaydigan taraflari bor. Bu degani nima degani? Bu degani biz probiotikni tashqaridan berayotgan paytimizda sizdagi xoslikka emasda umumiy raqamni tiklashga harakat qilamiz. Lekin xoslik o'zingiz nima qilib olasiz, keyinchalik tiklab olasiz. Moslashtirish mumkin. Demak, ayol va erkak omili nuqtai nazarda u qadar katta farq aynan tibbiyot tarafidan yo'q. Tushunarli. Tushunarli. Yaxshi. Probiotiklar ta'sir qilmay qo'yadigan holatlar ham bo'ladimi? Qarang, o'zi agar yuqoridagi javoblarga ahamiyat bergan bo'lsangiz, probiotik ta'sir qilmay qoladi degani nima degani desangiz, u sizni taningizning ichida yashaydigan narsa. Uni vazifasi bor, ovqat hazm qilish. Masalan, agar bilsangiz, ovqat yutganingizdan keyin nima bo'ladi? Og'izda chaynaysiz, oshqozonga tushadi. Oshqozonga tushgandan keyin bijish, chirish jarayoni yuzaga keladi. Aynan shu chirish jarayoni bizda fermentatsiya deydi. Fermentatsiya jarayoniga mas'ul kim? Bakteriya. Aynan o'sha bakteriyalar fermentatsiyaga mas'ul. Shuning uchun ularni ishlamay qolish ehtimoli deyarli yo'q. Tushunarli. Demak, nojo'ya ta'sirlari haqida ham u qadar xavotir olmasak bo'ladi. Yoki nojo'ya ta'sirlari, qarang, mana qanday narsa bor. Nojo'ya ta'sirlari bu tashqaridan yasalgan narsa bo'lganligi tufayli ishlab chiqaruvchini har xil narsalardan foydalanishi mumkin. Qo'shimcha bizda dopolnichni ana qo'shimchalik deydi. Qo'shimcha narsalar. O'shani natijasida ba'zi o'shalarni o'zigagina qanaqadir allergiyangiz bo'lishi mumkin. Masalan, kapsulasiga, masalan, nimasigadir. Lekin to'g'ridan-to'g'ri probiotikni o'ziga odatda nojo'ya ta'sir bo'lmaydi. Albatta. Tushunarli. Mana shu mavzu yuzasidan simbiotik va prebiotiklarning ham farqlarini tushuntirib o'tsangiz. Xo'p, yaxshi savol. Xalqimiz orasida aytilishi mumkin. Qarang, bizda hozir birinchi sizlar so'ragan savolda hozir men aytaylik, probiotik deylik, masalan uchun probiotik desak, proda probiotik bor, bizda keyin pre bor, to'g'rimi? Pre bor, i keyin simbiotik bor. Simbiotik. Endi farqi nimada desiz, agar probiotik bilan prebiotikni qo'shsangiz, bu nima bo'ladi? Simbiotik bo'ladi. Endi prebiotik nima desiz, prebiotik bu to'g'ridan-to'g'ri organizmni o'zi emas. Bu aytaylik, sizni oshqozon ichingizda yaxshi ovqat yemadingizmi yoki qandaydir oshqozon ichak buzilishi bo'ldimi, atravlanganingiz bo'ldingizda, aytaylik, ichingizda bakteriyalar tirigu, lekin yetarli nima kelmayapti ularga, oziqa kelmayapti. Ana unda biz nimadan foydalanamiz? Prebiotikdan. Ba'zi holatda ikkalasini aralashma muammosi bo'ladi. Unda biz nimadan foydalanamiz? Simbiotikdan foydalanamiz. Tushunarli. Demak, Dilshodjon, mana shu aytaylikki, qo'shimchalarga biz mutaxassisni tavsiyasiz murojaat qilishimiz yaxshi natijalar bermasligi aniq. Albatta, mutaxassis o'zi nimaga kerak bizga? Mutaxassis ba'zida bizni onamizdan, qo'shnimizdan yoki oldingi tajribalardan o'rganib olgan bo'lamiz. Muammo tarafi nimada? Siz muammo tarafi mutaxassis har bitta vaqtdagi muammoni o'zini o'lchab qiladi hamma narsani. Shuni asnosida biz natijani ham ko'ngil deyib olamiz. Tushunarli. Dushada ke mana shu probiotik, simbiotik va prebiotiklar shu shifokor tavsiyasi ham retseptsiz ham albatta dorixonalardan olishimiz mumkin. Mana shu biz o'zimiz ham profilaktika uchun o'zimiz iste'mol qilishimiz mumkinmi shifokor tavsiyasisiz ham? Qarang, o'zi aslida bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. Probiotikni sizni ichagingizda agarda bir qarichini olsangiz, mana tasavvur qiling, bir qarich ichakni oldingiz, bir qarich ichakni olsangiz, ularni soni yer yuzidagi odamlar sonidan ko'p. Tasavvur qilyapsizmi? Bir qarich ichagingizdagi probiotiklarni soni butun globusdagi, masalan 7 milliard deylik, 7 milliarddan ko'p. Bu degani nima degani? Siz bu degani siz buni odatda to'g'ridan-to'g'ri o'zingizcha profilaktika qilish shart emas. Qachonki sharti bor, qarang. Qachonki agar sizda oshqozon ichak tizimida, muammoingiz bo'lmasa, aytaylik, oshqozon osti bezingizda muammo bo'lmasa, o'tqopingizda muammo bo'lmasa, yoki oshqozonda helikobakter degan bakteriya bor, helikobakter. U bo'lmasa,
yoki yaqin atrofda ichingiz buzilgan boshqa bo'lmasa, har doimgi kuningizda yashayotgan bo'lsangiz. Keyin yana bitta narsa bor, to'g'ri ovqatlanish. Masalan, har xil suniy sochi ranglardan, suniy shirinliklardan qo'shilgan, masalan, suniy bo'yoqlardan foydalangan, har xil upakovka qilingan tabiiy bo'lmagan ovqatlardan ko'p iste'mol qilsangiz, masalan, hozir ximikatli ovqatlar, ichimliklar ko'payib ketdi. Ularni ko'p qilsangiz, probiotiklarni umri nima qilib boradi? Qisqarib boradi. Siz agar bularni to'g'ri qiladigan bo'lsangiz, unda dorixonadan probiotikni yoki uni kapsulasini olib, to'g'ridan-to'g'ri ichki har doim ehtiyoj bo'lavermaydi. Bizda kelgan fermentlangan ovqatlar bor. Fermentlangan ovqatlarga nima kiradi? Tuzlanganlar, mana kimchi yana nima bor bizda? Qatiq, keyin yogurt. Bu narsalar hammasi ichida laktobatsillar saqlaydi. Bularni yeb yurish ham juda foydali. Do'stlarga, do'konlarimizda biokefirlar sotiladi. Bular ham probiotiklarni o'rnini bosa oladimi? Ha. Qarang, biokefir degani o'zi nomini qarasangiz bio. Bio degani o'zi aslida hayot degan ma'nosida, hayot tirik to'g'ri aytdingiz. Kefir degani bilasiz, qatiq, bizani qatiqni bitta nomi. Endi o'tda nima bo'ladi desiz, agar siz qatiq qilish jarayoniga qaytadigan bo'lsangiz, sutni oladi ayollar, onalar, tomizg'i tomizishadi. Tomizg'i nimadan olinadi? Qatiqdan olinadi. Qatiq ichida nima bor edi? Bakteriyalar bor edi, laktobakteriyalar bor edi. Bakteriyalarni tashladingiz, keyin nima qilib qo'yamiz uni? O'rab qo'yamiz. Maqsad nima desiz, bakteriyalar ko'payish uchun yaxshi sharoit yaratamiz. Kunning oxirida biz olimlar o'rganib yurgan narsani onalarimiz har kuni uyda qilishgan. Tushunarli. Demak, oxirgi so'zlaringizdan xulosa qiladigan bo'lsak, Dilshodjon, tabiatni o'zi bizni bor o'sha kerakli ne'matlar bilan ta'minlab qo'yibdi va biz qo'shimcha tashqaridan beriladigan probiotik, prebiotik, simbiotiklarga murojaat qilganimizdan ko'ra sog'lom turmush tarziga, to'g'ri ovqatlanishga va doimiy badan tarbiya mashg'ulotlari bilan mashg'ul bo'ladigan bo'lsak, demak, biz ana shu butun boshli bir sistemani to'laqonli ishlashga sharoit yaratgan bo'lamiz. Ehtiyoj bo'lgan taqdirda ham albatta o'z boshimchalik qilmasdan doktorga borib, keyin olib ichish kerak bo'ladi. Juda ham yaxshi. Shundayki, biz bugun SMS savol tariqasida ob-havoning o'zgarishi salomatligingizga ta'sir qiladimi degan savolni muxlislarimizga havola etdik. Ularning ko'pchiligi ha degan javobni berishyapti. Nimaga aynan ha deb javob berishyapti? Buning sababi nimada? Mana shu biz ob-havoga ta'sirchanligimizmi? Nima deb o'ylaysiz sabablar? Qarang, qiziq bo'ldi masala. Savolni o'ziga qarasangiz, ob-havoning o'zgarishi deyilyapti. Agar ob-havoni oladigan bo'lsak, inson o'zini yaxshi qiladigan, his qiladigan anaqa raqam 22-25 gradusdan ko'chadi. Aytaylik, bundan pasti yoki bundan balani odatda ishonga qancha uzoqlashsa shuncha ko'p noqulaylik tug'diradi, to'g'rimi? Endi ob-havoni o'zgarishi agarda 22 dan pastga tushsa yoki 25 dan tepaga ko'tarilsa ta'sir qiladi sizga. U salbiy ta'sir qilishi mumkin. U qanaqa ta'sir qiladi desiz, aytaylik, masalan, u tanaga nima o'zgarish? Bizda stress deb nomlaydi. Har qanday stress sizni tanangizga nima qiladi? Zarar keltiradi. Lekin biz 25 dan 26 ga chiqqanda kasal bo'lib qolmaymiz odatda. Chunki inson tanasini nimasi bor? Bizda buffer dedi. Buffer degani bizda zaxirasi bor. Zaxira degani, masalan, aytaylik, siz odatda 5 km chas yurganingiz bilan, soat yurganingiz bilan, agar kuchukdan qochish kerak bo'lsa 30 km yugura olasiz, to'g'rimi? Ana bu sizning zaxirangiz hisoblanadi. Bu degani inson odatda, masalan, O'zbekiston sharoitida ko'ramiz, 35 gradusgacha muammo bo'lmaydi. Aytaylik, mana hozir bugunni oladigan bo'lsa 10 gradus, unda ham muammo yo'q, mana kasbimda yuribmiz. Bu degani sog'lom odamda o'zini ideal zo'r deydigandan tashqari yana yo'q deganda 15 gradus pastga nima qila oladi, tusha oladi, ya'ni 15 gradus tepaga chiqa oladi. Endi bu mashina o'zi agar ta'sir qilayotgan bo'lsa, sizga sizda nimadir muammo bor, tekshiring. Endi agarda ta'sir qilsa-yu kasal bo'lib qolmasangiz, odatda bu odatiy stress, masalan, bugun obed qila olmadingiz, siz ko'p ishingiz ko'payib ketdi. Bu qanaqa, sizni kasal qo'yish kerak emasiz? Yo'q, lekin agar har kuni bo'lsa, unda kasal qiladi. Bu vaziyatni uchrash darajasi bilan uni qanchalik ko'p uchrashiga bog'liq. Tushunarli. Va Dilshodjon, muxlislarimiz ko'pchiligi xo'p, ha deb javob berishayotgan, demak, balki siz o'zingizni turmush tarzingizga, o'sha to'g'ri ovqatlanishingizga, jismoniy faoligingizga ahamiyat berishingiz kerak degan signal bo'lishi ham mumkin. Dilshodjon, shu borada men sizning fikringizni ham bilmoqchiman. Balki o'sha odamlarning o'zi psixologik bir qanaqadir holat bordir. Havo isib ketsa menda qon bosim oshib ketadi yoki boshqa holatlar kuzatiladi. Bu psixologiyaga ham bog'liqdir balki, nima deysiz? Albatta, biz ruh va tananing birligi
bolaligidan tashkil topgan mavjudot bo'lganimiz uchun ruhiyatimiz tanamizga, tanamiz esa ruhiyatimizga ta'sir etmasdan qolmaydi. Bilasizmi, odamlar o'zining u yoki bu xulq-atvorini asoslashga moyilligimiz kuchlidir. Agar biz doimiy ravishda qon bosimimiz baland bo'lsa-yu, unga o'zimiz sabab bo'layotganimiz, masalan, noto'g'ri ovqatlanishimiz yoki sog'lom turmush tarziga rioya qilmayotganimiz sababli qon bosimimiz baland yuradigan bo'lsa, biz ana shu holatlarni to'g'rilagandan ko'ra, meni shu ob-havo o'zgarganda qon bosimim ko'tariladi degan narsa bizga yaxshi bahona bo'la oladi. Osonroq bo'ladi, chunki bu mas'uliyatdan xalos etadi. Shunday ekan azizlar, men hech qachon o'sha ob-havoni insonni tushkunlikka tushirib qo'yishi uchun yoki shunchaki tushkunlikdan ob-havo sabab baxtiyor bo'lib ketishi bu tabiiy holat deb qaramayman. Hamma narsa bizni o'zimizga bog'liq va o'zimizning qo'limizda. Ko'pchilik insonlar aytadi, "Menda hamisha bahor" deydi. Shunday ekan, hammamizda hamisha bahor bo'lsin. Do'stlarga sizga katta rahmat, har doimgidek kerakli muhim tavsiyalarni berdingiz. Sizni yana studiyamizda kutib qolamiz. Albatta, mana shunday hamkorligimizdan Dushonjon o'ylaymizki, bizning tomoshabinlarimiz o'zlariga kerakli ma'lumotlarni olishayotgani aniq. Lekin ularni hayotlariga tatbiq etishsa, ana shunda bizni bugun o'tgan bir soatlik umrimiz zoya bo'lmabdi. Ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Rahmat. Qadrli muxlislar, bugungi efir vaqtimiz ham sekin-asta nihoyalab boryapti va aytib o'tamiz, qadrli muxlislar, agar bizni ma'lumotlarimizni yaxshi eshitolmagan yoki bilmay qolgan bo'lsangiz, ko'rmay qolgan bo'lsangiz, bizni Oydin hayot TV Telegram kanalimizga a'zo bo'ling. U yerga sizlarga qulay shaklda videolarni joylashtirib boryapmiz. Shu ma'lumotlarni va berilib borilayotgan tavsiyalarni hayotingizga tatbiq etishingiz mumkin azizlar. Va azizlar, mana guvoh bo'lganingizdek, bugun biz dushanba yana bir ish haftasini boshlab oldik va bugun biz o'zimiz uchun kelayotgan haftada albatta bir kun bo'lsa ham Oxinjon bilan birgalikda 5000 qadam yurishga bugun biz qaror qildik, mana shunga kelishdik. Sizchi? Siz bugun bizni kuzatish davomida bir haftaga tegishli qanday ishlarni rejalardingiz? Bizni shunchaki tomosha qilmang, aytganlarimizni hayotga qo'llasangizgina hayotingiz oydin bo'ladi. Azizlar, ertaga ham Oydin hayot live dasturi soat 9:00 dan boshlab sizning xizmatingizda. Barchaga sog'lik salomatlik tilab buguncha xayrlashamiz. Omon bo'linglar azizlar. Bu Oydin hayot live dasturi edi. Shukr, rahmat.